toshkentda o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi xavfsizlik kengashi apparati va hindiston respublikasi milliy xavfsizlik kengashi kotibiyati o'rtasida ikki tomonlama maslahatlashuv bo'lib o'tdi muloqotda mintaqaviy xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash masalalari muhokama etildi uchrashuvda ikki tomonlama oliy darajadagi tashriflar o'zbekiston respublikasi va hindiston respublikasi o'rtasida uzoq muddatli strategik hamkorlikni yanada mustahkamlash va kengaytirishga xizmat qilayotgani qayd etildi tomonlar mamlakatlarimiz o'rtasida xavfsizlik sohasida turli darajadagi ko'p tomonlama hamkorlikni kengaytirish jumladan kelajakda shartnomaviy huquqiy bazani mustahkamlash va birgalikdagi amaliy harakatlarni rivojlantirishga tayyor ekanliklarini bildirishdi maslahatlashuv chog'ida ekstremistik va terrorchilik faoliyatiga qarshi birgalikda harakat qilish sohasi hamkorlikning amaliy mexanizmlarini takomillashtirish xavfsizlikni ta'minlash va giyohvand moddalarning noqonuniy aylanishiga qarshi kurash hamda mintaqa xavfsizligiga tahdid soluvchi boshqa xavflarni bartaraf etish masalalari ko'rib chiqildi markaziy osiyo jumladan afg'onistonda mustahkam tinchlik va barqarorlikni ta'minlash bo'yicha mintaqaviy va xalqaro miqyosda qo'shma sa'y harakatlar olib borish va bu borada keng qamrovli dasturlar ishlab chiqish zarurligiga urg'u berildi tadbirda o'zbekiston va hindiston o'rtasida xavfsizlik sohasidagi hamkorlikni yanada takomillashtirish bo'yicha umumiy tashabbuslar va tavsiyalar ishlab chiqildi o'zaro munosabatlar rivojidagi yuqori suratlarni saqlash ushbu jarayonni mavjud salohiyat foydalanilmagan imkoniyatlar hisobiga yanada jadallashtirish muhimligi alohida ta'kidlandi ikki tomonlama um, maslahatlashuv yakuniga ko'ra o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi xavfsizlik kengashi apparati va hindiston respublikasi milliy xavfsizlik kengashi kotibiyati o'rtasida xavfsizlik sohasidagi hamkorlikni yanada chuqurlashtirish va kengaytirish bo'yicha aniq chora tadbirlarni nazarda tutuvchi protokol imzolandi hindiston respublikasi milliy xavfsizlik kengashi kotibiyati delegatsiyasi a'zolari tashrif davomida shuningdek o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi strategik tadqiqotlar institutida ham bo'lib muassasa rahbariyati bilan uchrashuv o'tkazdi muloqotlarda o'zbekiston hindiston munosabatlarining hozirgi holati va istiqbollari muhokama etildi shuningdek afg'onistondagi vaziyat yuzasidan fikr almashildi ta'kidlanganidek ayni kunda o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi strategik tadqiqotlar instituti hindistonning to'rtta tahlil markazi bilan mustahkam hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'ygan bular hindiston mudofaa ilmiy tahlil instituti hindiston harbiy tadqiqotlar instituti xalqaro va vavkanada jamg'armasi va hindiston tashqi ishlar bo'yicha kengashi bunday hamkorlik mintaqaviy masalalar va xalqaro doiradagi tashriflarni mutaxassislar doirasida muhokama qilish uchun imkoniyat yaratish aytib o'tildi uchrashuvda aynan yo'nalishdagi hamkorlik aloqalarini yanada mustahkamlash masalalari yuzasidan ham fikr mulohazalar bildirib o'tildi